Assalomu alaykum. Siz uchun Buxorodagi eng zo'r bloger kim? Kosmos Bro. Hozir Kosmos Broga telefon qilib beraman. 1 minutdan ortiq gaplashib tursangiz agar, 100 ming pul yutib olasiz. Xo'sh. Allo. Labay. Assalomu alaykum, opajon, yaxshimisiz? Men sizni eng zo'r muxlislardan biriman. Vaqtingizni olmayapmanmi? Nomerimni qayerdan olganingizni ayting birinchi. Yerdan topib oldim, yozilgan ekan, opa. Nomerim yerga yotmaydi. Nima mani yerga uribsizlar? Charchamayapsizmi? Lekin shu kun charchadim. Apa, shapkam yongandi. Pul tashlab berasizmi, opa, menga? Qo'shalasizmi keyin kapriz? Pulim yo'q. Apa, Boshqa ayting, 1 minutdan o'tdi, yutdingiz, 100 ming oling. Bosh pul ber. 1 minut o'tdi. 2026-yil eng zo'r yil kelsin siz uchun. 10 ming pullik kelsin. Kosmos Bro bilan 1 minutdan ortiq gaplashib turganingiz uchun 100 ming so'm yutib oldingiz. Rahmat. Menga obuna bo'lgan bo'lsangiz, yana 200 ming qo'shib beraman. Instagramim yo'q. Instagramlar yo'q ekan. Tashla, obuna bo'lib qo'yishni unutmaymiz.